Ordumuzdan turgan holda. Bugungi visol oqshomining qirol va qirolichalarini guldiroq qarsaklar sadosi ostida kutib olamiz. Marhamat. Hurmatli xonimlar va janoblar hamda kelin-kuyovlarimiz, marhamat qilib o'zingizga ajratilgan taxt-ravonlarga bemalol o'tirib olishingiz mumkin ekanligini aytgan holda barcha-barchangizga assalomu alaykum deb qolamiz azizlar va barcha-barchangiz ushbu visol oqshomiga xush kelibsizlar. Добрый вечер, дорогие дамы и господа. Мы очень рады вас приветствовать в этом уютном, красивом, торжественном зале Замин. Bugun juda ham ajoyib kun azizlar. Bugun Alisher hamda bular bilan birgalikda Durdona xonlarning visol oqshomi munosabati bilan yig'ilib turibmiz va albatta 2 yoshga bitmas, tuganmas vaqt uzoqda tilab qolamiz azizlar va barcha-barchangizga esa yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Сегодня день свадьбы, и наши молодожёны сияют. Давайте поаплодируем и открытым этот вечер. Albatta guldiroq qarshingizga kelin-kuyovlarimiz uchun marhamat qilib izhor etib qo'yasizlar. Va albatta barcha-barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. O'zbegimning xonadoniga shunday ajoyib kunlar yarashadi. Qanday bir to'y, samosha yoki bazmu jamshidga bormang. Uni karnay, surnay sadolari yu xonanda yu sozandalarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Albatta xuddi shunday an'anaga binoan bugun ham sizning xizmatingizda juda ham ko'plab san'atkorlar bo'ladilar azizlar. Xususan shohona vokal jolg'on ansambli ijrosida juda ham dil tortar taronalar bo'ladi. Hozir esa azizlar davramiz markaziga ajoyib raqslarni izhor etish uchun Tasanna raqs ansamblini guldiroq qarsaklar sadosida kutib olamiz. Marhamat. Shohona vokal jolg'on ansamblida azizlar juda ham ajoyib taronalardan barcha-barchamizni Ko'nglimizni xushnud etgan va azizlar eslatib o'tamiz. Bugun sizning xizmatingizda juda ham ko'plab elimizni, xalqimizni nazariga tushgan insonlar xizmatda bo'ladilar deb va'da beramiz va albatta ushbu va'dalarimizni isboti o'laroq davramiz markaziga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Oy tug'sa ham bolamga, kun tug'sa ham bolamga. Bolam baxtli bo'lmasa nega keldim olamga? Saharim ham, shomim ham, mana shu aziz bo'lgan jonim ham bolamga, bolamga, bolamga. Agar dunyoni kitob desak, ma'nosi ona. Agar dunyoni hayot desak, mazmuni ona. Agar dunyoni oxirat desak, jannati onadur, onadur, ona. Shunday ekan onalarimiz, ya'ni ayollarimiz haqida qancha gapirmaylik shuncha oz. Qarang Sardor aka, kechamizga tashrif buyurgan mehmonlarning 80%ini ham ayollarimiz tashkil qilar ekan. Albatta, ayol borki olam munavvar. Ayol borki albatta hayotimizning mazmuni bor. Shunday ekan, Muslimaxon aytib o'tganlaridek, onajonlarimiz har neki bo'lmasin, farzandlariga yaxshiliklarni tilash maqsadida davramiz markaziga taklif etilgan ekan, marhamat qilib yuqorida nomi zikretilgan onajonlarimizni davramizga chorlashda davom etamiz. Marhamat qilib Qunduzxon onamiz hamda bulardan birgalikda albatta Dildoraxon onajonimizni davramizga taklif etamiz. Albatta farzandlarga atalgan shirin tilak va tabriklar qolaversa bugun ularni hurmat qilib tashrif buyurgan mehmonlarimizga xush kelibsizlar deb davramizdan faiziga faiz qo'shib beradilar degan umiddamiz. Shunday ekan onajonlarimiz davramiz siz azizlarga muntazir.